Uylanaman degan bola ham sinib ketdi. Многократный chempionlar ishlagani ketdi chetga. Kambag'alli onasi yig'larkan, bezori o'g'li qamalsa, faqat Xudodan so'rarkan yordam. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Belavzu nomardlarga boshimizni egmagin. Bilmadim, nechta oila ajrashib ketdi по домам. Farzand страдать qilyapti, oyijon, qayerda adam deb. Hozir yashash qiyin, oylikni yetkazib bo'lmaydi. Erkaklar ham yig'laydi, faqat ayollar ko'rmaydi. Xotini eri bilan talashyapti temi teng. Sizga deb nima ko'rdim, ana uni erini qarang. Erkak, yurgan boshingni ko'tarib, sindirib o'zingni, axir sani noming erkak. Bilaman, ketding qiynalib, mas'uliyat va muammolarni ko'tarib yuribdi yelkang. Hech kim ishonmasa ham, o'zingga o'zing ishongin, hammasi bo'ladi okey. Shuncha narsaga chidading, unutmagin kimligingni, axir sani noming erkak. Qarz qarzni chaqiradi, sharoit sani belafz qiladi. Не то bosgan qadaming ta'sir qiladi. Shoshilmagin, bu hayotda yugurganlar yiqiladi. O'zidan o'zi bo'lmaydi hech narsa, ayb o'zingdadir balki. To'g'ri yurmading, hidlading, yutding, yana chakding. Halol topgan pulingni ishlatding har xil fohishalarga. Жалко, urding, so'kding, mehr bermading nafsga. Qul bo'lmagin, suhbatlash besh mahal. Bittagina yo'li bor, problemangni qiladi hal. Yaratilganlarga emas, yaratganga dardingni ayt. Hammadan birinchi kirib, hammadan oxiri chiqib ket. Ketma ket duo yuvardi dog' tushgan lista. Olib qo'ygan bo'lsa beradi, agar niyating bo'lsa чисто. Tavba asosiysi, qilingan xato gunohga, qolganiga tavakkul, sajdada ishonch Allohga. Erkak, yurgan boshingni ko'tarib, sindirib o'zingni, axir sani noming erkak. Bilaman, ketding qiynalib, mas'uliyat va muammolarni ko'tarib yuribdi yelkang. Hech kim ishonmasa ham, o'zingga o'zing ishongin, hammasi bo'ladi okey. Shuncha narsaga chidading, unutmagin kimligingni, axir sani noming erkak.